Alloh sizlarga musulmon bo'lish sharafini hadya qilganini tushunishga harakat qiling. Yer yuzida la ilaha illalloh so'zlari bilan yashamaydigan odamlar qancha? Siz shu so'zlar bilan yashamoqdasiz. Alloh sizni tanlaganini aytdi. Sizga bu sharaf hadya qilindi. Siz ota-onangiz musulmon bo'lganligi tufayligina musulmon bo'lmadingiz. Siz shunchaki tasodifan musulmon bo'lib qolmadingiz. Siz Alloh sizda qandaydir yaxshilikni ko'rgani uchungina musulmon bo'ldingiz. Va siz hali o'zingiz o'zingizda bu yaxshilikni ko'ra olmayapsiz. Bu yaxshilikni o'zingizda ko'ra olishingiz fursati yetdi. O'zingizdan ko'proq harakatlarni talab qilishingiz kerak bo'lgan vaqt keldi. Baqara surasining 286-oyatida Alloh hech bir insonga toqatidan ortiq narsani taklif qilmas deyiladi. Bu oyatning ikkinchi mazmuni shuki, Alloh insonga uning qudrati ko'tara oladigan vazifalarnigina yuklaydi. O'z imkoniyatlaringizdan maksimal darajada foydalana olishni o'rganing. Siz o'zingiz nimalarga qodir ekaningizni aniqlang, o'zingizni ayamang. Bu ummat vositachilik va loqaydlikni yoqlamaydigan ummatdir. Bu ummat chegaralarni kengaytirish, katta va katta natijalarga intilish kerak bo'lgan ummat.